Uloq cho'kpar etigimiz tayyor bo'ldi. Ofitserskiy fasonda tikilgan, sho'plari 5 qatordan tikildi. Sirtida 4 qator, ichki choki bilan 5 qator. Brendlarimiz Mustang, O'z Marg'ilon. Ko'jalari fabrishniy etigimizni. 2 слой qalin fabrishniy koja, mana ichki astarigacha 2 слой qalin fabrishniy koja. Kojalar qalin fabrishniy, mana ichki astarigacha 2 слой qalin fabrishniy koja. Tikilish fasonlari ofitserskiy fasonda tikilgan. Buqalari zakaznoy qilib, mana 2 qatordan qoqilgan. Chupraklarimiz ham fabrishniy, suv tegsa ishlama bo'lmaydi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, profilda ekranda nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Brendlarimiz Mustang, O'z Marg'ilon 0605. Xizmat bo'lsa, profilda ekranda nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Etiklarni zakazini qilib tikib bitirib beramiz. Xizmat bo'lsa bemalol. Bu etigimiz endi pardozlari bo'ldi, endi quriyapti. Karaskalari.